Assalomu alaykum YouTube kanalimiz obunachilari, hurmatli akalar, ukalar, singillar, bratlar. Sizlarga e'tiboringizga yangi rolikda yangi bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Bu rolikni oxirigacha ko'rsanglar tushunasizlar, bo'lmasa yarim yo'ldan o'tkazib yuborib ko'radigan bo'lsangiz tushunmaysizlar. Iloji boricha oxirigacha ko'ringlar, polni ko'rib ko'ringlar-da, keyin o'zingizlar fikrlaringizni pastda kommentariyada qoldirasizlar. Shu ishni qildinglarmi yoki qilmadinglarmi? Agar haqiqatan ham shu ishni qilgan bo'lsanglar, iloji boricha rasprostaryan chiqinglar, ko'pchilikka jo'natinglar, işte, ko'proq odam ko'rishsin. Iloji boricha emailga tarqatinglar. Kim Telegram kanal bo'lsa, Telegram kanallarga o'zingizlar do'stlaringiz bilan bo'lishib olinglar, iloji boricha. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, sizlar bilan ko'rishib qolamiz yana. Mana unga chidolmagan do'zaxga qanaqa ertaga qurbon olti tomonidan o'tib turginda yopishtiribdi. Necha yil chakdi? 10 yilda bo'lib qoldi agar 10. Chiqqanda boshlagan ekansiz. To'g'rimi? Yana necha yil chakmoqchisiz? Tashlaymiz. Mashqga kelguncha, to'g'rimi? Hozirgi holatdan qopgaguncha chakmoqchimisiz? Yo'q. Qachon tashlaysiz? Niyat bor tashlash xudo xohlasa. Qachon? Tashlaymiz tez. Nega hozir emas? Nimaga hozir ham harakat bormi siz tashlashga? Hozir bitta savol qilaman, ha deysiz shu savolga. Xudodan qo'rqasizmi yo'q? Qo'rqaman. Qanaq qo'rqasiz? Shaytonni chukuni chakvasizmi? Shaytonni chukuni chakib turibsiz-da, dushmani, xudoning dushmanini chukuni chakvasizmi? Xudodan qo'rqaman deysiz. Qo'rqasizmi rostdan? Qo'rqmaysizku. Isbot qiling. Besh vaqt namoz bormi yo'qmi? To'g'risi yo'q, lekin o'qiyman. Nima deganiz? To'g'risi yo'q. Lekin yo'q, 5 mahal o'qolmayman, lekin o'qib turaman. Qanaqa qo'rqasiz Xudodan? Qanaqa qo'rqdingiz? Roza tutdingizmi yo'qmi? Tutdim. To'liq. To'liq. Erta bilan saharda sigaret chakib olib, iftordan keyin sigaret chakib tutdingiz, to'g'rimi? Yo'q, endi og'iz ochilganda. Og'iz ochilgandan keyin chakdingiz, to'g'rimi? Og'iz yopishda chekib oldingiz. Ha, bo'ldi. Qanaqa roza bo'ldi endi? Qanaqa ro'za, qani yetingchi ro'zaligini isbot qilib bering. Mashina man sizga ro'za emasligini isbot qilib beraman. Qilib bera olasizmi isbot? Yo'q. Qanaqa ro'za tutdingiz? Xudo harom qilgan narsa bilan og'iz yopib, Xudo harom qilgan narsa bilan og'iz ochasiz. Necha pulga olasiz? Kuni 9. 9 ming har kuni. Yo'q, через день. 9 ming olasiz. O'pka necha pul? O'pka bebaho. Masalan? Mash Captiva'ga beradimi o'pka? Mancha yo'q. Ikkitasiga beradimi o'pka? Siz o'zingiz mana 10 ta Captiva o'pka berdi-da, sizga donorlik qilgan bitta odamni o'pka raki bor. O'sha o'lyapti, o'pkangni ber, mana 10 ta Captiva berasizmi? 20-tasiga berasizmi? 30-tasiga berasizmi? Ko'rasizmi o'pkani narxi? Ma'lumki yo'q, bittasiga o'ylashyapsiz hozir. O'zingizdan kim chiqaring? O'pkani kim bergan sizga? Alloh bergan. Ertaga chiritib, eritib olib borsangiz, suvini oqizib olib borsangiz, nima deydi? Nima qilasiz? Nima deydi? Qani ayting, savol javob bo'ladi. Qanaqa qilib javob bermoqchisiz? Ha? Qanaqa qilib javob berasiz? Chiritvoribsan. Ismingiz nima? Muzaffar. Muzaffar yaramas. Nega buni bunaqa qilib olib kelding? Men senga berganimda qanaqa edi desa nima deb javob berasiz? Ha? Neting? Javob bormi? Bandaga javobingiz yo'q. Xudoga qanaqa javob berasiz? Menga javob ayta olmayapsiz. Allohga qanaqa javob aytasiz? Qani aytingchi. Ayta olasizmi javob? Ha? Ha. Oilangiz bormi? Bor. Ayolingiz bor. To'g'rimi? Bor. Ayolingiz chisnoy yeb yoningizga yotib olsa quchoqlaysizmi? Yo'q. Ha, nimaga? Nimaga? Nimaga quchoqlaysiz? Chisnoy yeb yotib olsa quchoqlab o'tmaysizmi? Chisnoy yesa?
Ha nima ki? Hidi bor. Ha? Hidi bor. Xo'p, sizchi, sizni. Siz buni tortib-tortib kirib ketasiz. Spalniyga sizni hidingiz yo'qmi? Bormi yo'q? Endi nima buni? Yeti. Kurilganing yonida yotganda yotib chiqar bechara. To'g'rimi? Nima deysiz xudoga? Ayting. Alo. Hali ham tashamaysizmi? Ha, tashamam. Qachon tashlaysiz? Xohlasangiz. Xudo xohlamaydimi? Tashamasizda Xudoy topdi shu badbaxt tashamasa bo'lardi-da, chekursa bo'lardi-da deb. Shunaqa deydimi? Yo'q. Ha. Nima o'z Xudo xohlasa deydi. Xudo xohlaydi, shuning uchun buni chekmadim yani degan. Siz o'zingizda xohish yo'q-ku? To'g'ri. Shuncha gapdan keyin ham tashamadingizmi? Yo, tashlayman. Yo, tashlayman degani, o'y, 10 yil, 20 yil, 50 yil o'lvotganimda tashlayman degani. Bu da konkret bo'lish kerak. Tashadim deyish kerak. Ha, tashadim. Qachon? Bundan bu yerda tashlayman. Tashadingizmi? Tashadim. Allohga qasam deydi. Allohga qasam. Tashadingizmi? Tashadim. Guvohlar bular. Endi bitta yomon haligingga tushib qoldingiz, badajeniga tushib qoldingiz. Allohni o'rtaga qo'yib qasam ichdingiz. Tushundingizmi? Allohni o'rtaga qo'yib qasam ichdingiz, buni tashadingiz, xudo xaroma. Agarda shu so'zingizdan qaytsangiz, bilib qo'ying, bedavo dardga chalintirasiz. Chunki Allohni nomini qo'yib tashlaysiz. O'pkarakis, sen, pen, tuberkulyoz, bir balo. Bog'laysizmi shunaqa deb? Yo'q. Tashadingizmi? Tashadim. Sir, qachon? Shu bo'lsin. Xudoning rahmati bo'lgandir balki ro'para kelish. Siz bilan Xudo sizni sigaret tashlashingizni xohlaganidan bo'lgan. Ro'para qilgandir, to'g'rimi? Bo'lmasa siz qayerda, men qayerda? 10 minut oldin xayolingizda bormidi shunaqa gap ichdi? Yo'q, meni ham xayolimda bo'ldi 10 minutdan. Oldin sizga gapirish. Sizni sigaret holatda ko'rishligim mumkin edi. Lekin sizni Xudo qo'li sigaret bilan ko'rsatdi menga. Shu tema ochildi, demak, Xudoni xohlagani shu. Bolladan nechta? 2ta. Shakardami? Yo'q. Ha, kichkina ular hali. Shu yoshda ko'rgani qoladi. Yo'q, ular Xudo xohlasa. Kimdan o'rgandi? Bir kursda o'qib o'rganganmi sigaretni? Shuni. Ha? Yodingizda ko'rgansiz, qog'ozlarda ko'rgansiz, amakingizda ko'rgansiz, akangizda ko'rgansiz. Chekkan, to'g'rimi? A o'g'lingizdan sizga ko'rib chekkan. Nima be? Bo'lishi mumkin. Cheksa nima qilardingiz? Shartim. Nima deb? Kimmas chekma deyirdim. Chekursa-chi? Unda hisob bo'lsa bo'lsa. Chekursa-chi? Chekuraman. Qo'lingizdan nima kelar, chekursa nima qilasiz? Urasizmi? Nima? Ha? Xudoyam sizni uradi. Shunaqangi uradi urganda. Chekursiz. Chunki u o'g'ilni siz yasamagansiz, o'pkani siz unga olib bermagansiz, Xudo bergan. To'g'rimi? Shunda ham urasiz. Shunda ham chekishni xohlamayapsiz. A Xudo to'g'ri sizni yaratib, sizga o'pkani u bergan. Endi siz urmasa mashina o'pkani chiritib borsin, chiritib borsin. Mashinangiz bormi yo'qmi? Bor. Nima mashina? Spark. Spark bor. Nimada? Gazmi, benzinmi? Benzin. Salarka quyganmisiz? Yo'q. Nimaga? Salarka deb yedi-da. Salarka quysa nima bo'ladi? Yonadi menimcha, qiziladi. Ha, o'pgani ham tutunga moslashmaganmi siz, Xudoy to'g'ri? Tutunga. Tutun olib yurgunmi? Ha, siz qo'shmasiz-ku tutunga? Salarka qo'yasiz, yuruvasiz. Tutayotganingiz yo'q, yovayotganingiz yo'q, to'g'rimi? Nima? Qolasizlarmiz. Bino. Yo'q. Sizga foyda. Moliyasi yana qaramizmi? Ha, yo'q, yo'q. Boshqa, men sizga
yaptı. Bunun burada zor boşuna.